Lacetti'ni zo'ridan, kam yurganidan istayotgan akalarimiz uchun 2013, ikki dona kichkina пятно si bor deyapti, to'rtta balon o'rtacha holatda, holatlari chiroyli, пробег i qancha aka buni? 98 ming пробег, родной holatda ekan, o'zinglar ko'rib baho berasizlar, oldi orqalarni ko'rsatamiz. Xohlasanglar keyin, xohlasanglar оформление bo'ladi deyapti. Ikkinchi pozitsiya. Pulini yengilroq qilib qo'yamiz. Optra stoplari bor. Metan gaz. Bu tomondan ko'rinishlar, мойка qildi, сразу обзор qilib yuboryapman. Ulgurib qolinglar, arzonroq qo'yib yuboraman hozir. Konditsionerlarga ishlaydimi aka? Motorlar tiniq ekan aka, xudo xolasa. Puli nechi pul endi? Bo'ladigan qilib aytavering. 5,5dan tushib beradi. 5 dan o'tib berasiz aka, 5 dan o'tib berasiz meni obunachilarimga. O'zi yili ham borda. 5 ga berib yuboraverasiz, ja bo'lmasa aka. Kelishadi. Gench ko'radi. Telefon raqamingiz? Telefon raqamingiz 93lik. 93lik 788 788 80 10. 80 10 ga aloqaga chiqaverasizlar, qadrdonlar. Hashib. Zo'r. Ha.